Bugungi videorolikimizda sizlar bilan Exness brokerdan ro'yxatdan va verifikatsiyadan o'tib olamiz. Ro'yxatdan o'tish uchun, do'stlar, mana shu brokerda havolasini video tagida hamda kommentariyada qoldiraman. Bemalol ro'yxatdan va verifikatsiyadan o'tib olsangiz bo'ladi. Register tugmasini ustiga bir marta bosib, hozir ro'yxatdan o'tamiz. Do'stlar, mana ro'yxatdan o'tib olishimiz uchun qarang, birinchi qatorga country degan joyga O'zbekiston davlatini yozasizlar, mana. O'zbekiston desangiz kelib chiqadi. Ikkinchi qatorga esa, do'stlar, o'zingiz email pochtangizni yozasiz va uchinchi qatorga esa parol yozasiz. Parol 8 dan 15 ta misol uchun harf bo'lsin. Katta harf, mayda harf hamda turli xil, misol uchun, belgilardan qo'yasiz va continue degan tugmani bosib, keyingi bosqichga o'tib olamiz. Do'stlar, endi keyingi bo'limda biz bu yerda real akkaunt tanlab qoldiramiz. Do'stlar, hozir sizlar bilan verifikatsiyadan o'tib olish uchun biz birinchi navbatda email pochtamizni tasdiqlab olamiz. Keyingi navbatda esa telefon raqamimizni tasdiqlaymiz. Bu telefon raqam tasdiqlayotgan payti Telegram ochilgan telefon nomeringizni yozing. SMS kod Telegram orqali yuboriladi. Uchinchi qatorga esa o'zingizni shaxsiy ma'lumotlaringizni yozasiz va Get Started Now degan tugmani bosib, keyingi bosqichga o'tib olamiz. Do'stlar, endi keyingi navbatda biz mana bu joyga o'zimizni telefon raqamimizni yozishimiz kerak. Bu Telegram ochilgan nomeringizni kiritib olasizlar. Do'stlar, endi keyingi navbatda biz o'zimizni birinchi qatorga ismimizni hamda familiyamizni hamda tug'ilgan oy sanani va davlat tanlab qoldirasiz. O'zbekiston davlatidan hamda jinsingizni tanlab qoldirib, mana bu joyga esa, misol uchun, viloyatingizni va shaharingizni yozib, continue degan tugmani bosib, keyingi bosqichga o'tib olasizlar. Pasportda qanday yozilgan bo'lsa, xuddi shunaqa tartibda ma'lumotlarni to'ldirib chiqasiz. Do'stlar, endi keyingi navbatda bizga turli xil savollar beriladi. Bu joyda biz mana birinchi savolga investment deb javob qoldiramiz. Keyingi qatorga esa bizda kasbimiz so'rayapti. Student deb tanlab qoldiramiz. Siz student bo'lmasangiz ham student deb tanlab qoldiring. Va bu yerda, misol uchun, bizga turli xil savol beradi. Misol uchun, mana education deb qo'yamiz. Ya'ni ta'limga bog'liq deb va continue degan tugmani bosamiz, do'stlar. Yana bizda bu yerda savollar berilyapti. Bu yerda, misol uchun, xohlagan birontasini belgilaymiz. Keling, misol uchun, biznesmenni belgilaymiz, ya'ni biznes va continue degan tugmani bosamiz va bu yerda bizni balansimizni so'rayapti. Do'stlar, sizda balansingizda bu yerda mana 100 mingdan 250 ming dollargacha qo'yasiz. Agar sizda mana shu balans yo'q bo'lsa ham, shuni qo'ying, sizlarga maslahatim. Ro'yxatdan o'tish kerak bo'ladi. Bunda ham mana 100 mingdan 250 minggacha tanlab qoldirasiz va mana bu joyda 50% tanlab qoldirasizlar. 50% va, do'stlar, oxirgi 3 yilda, misol uchun, tradingda qancha savdo qilgansiz deyapti. Bu yerda mana 100 tadan ko'p deb tanlab qoldirasizlar. Agar savdo qilmagan bo'lsangiz ham, xuddi shunaqa tartibda qo'yasizlar. Haftada, misol uchun, qancha vaqtingizni ajratasiz deyapti, mana shu tradingga deyapti. 4-12 soatni qo'yasizlar va yes deb bosamiz va, do'stlar, bu yerda mana 1000 yevroni qo'yasiz. Birinchisini tanlab qoldirib, bu yerda ham, misol uchun, xohlagan birontasini bosamiz. Va bu yerda mana forex yoki kriptovalyuta farqi, misol uchun, qo'yasiz. Mana continue degan tugmani bosamiz va oxirgi savolda Exness brokerini siz birinchi marta qayerdan eshitdingiz deyapti. YouTube tanlab qoldiramiz va continue degan tugmani bosib, endi keyingi bosqichga o'tamiz. Endi mana bu uchta nuqtani, ya'ni галочка ni qo'yasizlar va submit degan tugmani bosib olamiz. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Biz hozir verifikatsiyaning bir qismidan o'tib bo'ldik. Endi to'liq verifikatsiyadan o'tish uchun mana verifikatsiya identifikatsiya now degan tugma bor. Shu tugmani bosamiz. Va, do'stlar, bu yerda mana biz mana dokument yuklash bor. Shu tugmani ustiga bir marta bosamiz va hozir sizlar bilan birgalikda pasportimizni yuborishni ko'rsatib o'taman. Mana bu галочка ni bosaman, submit document degan tugmani bosaman va bu yerda mana pasport tanlab qoldiraman. Agar pasport bo'lsa, pasport yoki ID karta bo'ladigan bo'lsa, ID karta tanlab qoldirasizlar. Do'stlar, pasportingizni mana shunday qismini sizlar rasmga olingan holatini mana bu joyga yuklab olasizlar va submit document degan tugmani bosib, o'zingizni pasportingizni kiritasiz. Do'stlar, mana bu tugmani yana bir marta bosib olamiz. Mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozir biz mana shaxsiy, ya'ni pasportimizni yubordik. Mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozir aytib o'tyaptiki, bizni email pochtamizga xabar boradi. 3 minutdan 7 minutgacha xabar keladi. Ba'zida 24 soatgacha ham vaqt cho'zilib ketishi mumkin. Xuddi shunaqa tartibda, do'stlar, misol uchun, verifikatsiyadan o'tib olasiz, email pochtaga xabar keladi. Do'stlar, endi hozir email pochtaga xabar kelishini kutib turamiz. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana biz brokerdan ham, ya'ni pasport ma'lumotimizni muvaffaqiyatli tarzda yuklab oldik. Mana bizga xabar kelgan. Endi, do'stlar, sizlar bilan mana shu brokerdan qanday qilib hisobimizni MetaTrader 5 ga qo'shishni ham ko'rsataman. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozir biz, ya'ni pul kiritib, pul chiqarishimiz uchun doimiy yashash ma'lumotini kiritishimiz kerak. Buning uchun mana Complete Profile degan tugmani ustiga bir marta bosamiz. Bosgan holatda hozir sizlarga qanday qilib doimiy yashash ma'lumotini ham kiritishni ko'rsataman. Qarang. Bu joyda misol uchun bizda mana shunday ma'lumot deydi. Qarang, mana shunaqa ma'lumotni misol uchun yubor deydi, lekin bu doimiy yashash ma'lumoti bo'ladi. Buni my.gov saytidan olinadi. My.gov saytiga kirasiz, o'zingizni login parolingiz bilan kirgandan so'ng ma'lumotnomalar bo'limiga kiradigan bo'lsangiz, doimiy yashash ma'lumoti bor. Shu ma'lumotni misol uchun kiritib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Do'stlar, hozir mana my.gov saytiga kirib olganmiz. Qarang, kirib olganingizdan so'ng mana hozir pastga tushamiz. Tushgan payti qarang, mana ma'lumotnomalar bo'limi bor. Mana shu ma'lumotnomalar bo'limiga misol uchun barchasiga bosamiz. Bosgan holatda qarang, bu joydan mana bizda doimiy yashash haqida ma'lumotimiz bor. Hozir ko'rsataman. Mana ko'rishingiz mumkin, mana doimiy yashash joyi bo'yicha ma'lumot. Ya'ni mana shuni ustiga bir marta bosasiz. Bosganingizdan so'ng sizda misol uchun ma'lumotingizni chiqarib beradi. Mana shu ma'lumotingizni skrinshot qilib olib saytga yuklab olasizlar. Do'stlar, hozir mana yashash ma'lumotimizni yuboramiz. Men kiritib oldim. Mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu ham bizning email pochtamizga 3 minutdan 7 minutgacha tekshirib javobini aytadi. Do'stlar, hozir sizlar bilan hisobimizni MetaTrader 5 ga qo'shishda ko'rsataman. Qarang, My Accounts bo'limiga o'tamiz. My Accounts bo'limiga o'tgan paytda bizda mana qarang, bu yerda mana bizda server nomi hamda MetaTraderda logini berilgan. Mana shularni biz nusxalab olib, hozir hisobimizda MetaTrader 5 ga qanday qo'shishni ham sizlarga birgalikda ko'rsataman. O'tgan paytimiz mana bu broker qidiruv turuv joyi bor. Mana shu joyga sizlar server nomini yozasizlar. Mana server nomini yozdim, kelib chiqdi. Endi qarang, mana bu birinchi qatorga biz login kiritamiz. Mana bizda loginimiz ham bor. Endi qarang, ya'ni parol joyiga esa biz ro'yxatdan o'tayotgan paytdagi parolimizni kiritib qo'yamiz. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana biz hozir MetaTrader 5 ga ham hisobimizni qo'shib oldik. Sizlar ham xuddi shunaqa tartibda misol uchun hisoblaringizni MetaTrader 5 ga qo'shib olib, bemalol savdo qilib olsangiz bo'ladi. Do'stlar, mana biz email pochtaga ham kirib oldik. Mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Biz muvaffaqiyatli tarzda ro'yxatdan va verifikatsiyadan o'tib oldik. Mana bizga xabar kelgan. Sizlar ham xuddi shunaqa tarzda bemalol ro'yxatdan va verifikatsiyadan o'tib, hisoblaringizni MetaTrader 5 ga qo'shib savdo qilib borsangiz bo'ladi. Hammaga omad.